Ijtimoiy tarmoqlarda 2024-yilning 1-oktyabr sanasidan boshlab aliment to'lovlari 10-15% oshadi mazmunidagi xabarlar tarqaldi. Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosining bo'lim katta inspektori Hokimjon Ikromov bu boradagi savolimizga oydinlik kiritdi. Ijtimoiy tarmoqlarda 2024-yilning 1-oktyabr sanasidan boshlab aliment to'lovlari 10-15% oshadi mazmunidagi xabarlar tarqalmoqda. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-yil 18-avgustdagi ish haqi, pensiyalar va nafaqalar miqdorini oshirish to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Farmonga ko'ra, 2024-yil 1-sentyabrdan boshlab pensiyalar va nafaqalar miqdori 15%, 2024-yil 1-oktyabrdan boshlab pedagog xodimlarning ish haqi miqdori 15%, byudjet tashkilotlari xodimlarining ish haqi miqdori esa 10% oshirilishi belgilandi. Shu bilan birga, 2024-yil 1-oktyabrdan boshlab mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori ham 10% oshirilib, 1,155,000 so'm etib belgilandi. Yuqoridagilarga asosan xulosa qilish mumkinki, 2024-yil 1-sentyabrdan boshlab aliment undiruvi, qarzdorning nafaqasiga qaratilgan ijro hujjatlari bo'yicha to'lanadigan aliment summasi 15%, 2024-yil 1-oktyabrdan boshlab aliment undiruvi qarzdor pedagog xodimlarning ish haqiga qaratilgan ijro hujjatlari bo'yicha 15%, shuningdek 2024-yil 1-oktyabrdan boshlab aliment undiruvi xususiy sektor va byudjet tashkilotlarida ishlovchi xodimlarning ish haqiga qaratilgan ijro hujjatlari bo'yicha 10% oshishini anglatadi. Bundan tashqari, 2024-yil 1-oktyabrdan boshlab yurtimizda ish haqi miqdorining 10% oshishi o'z navbatida statistika agentligi tomonidan e'lon qilib boriladigan respublikadagi o'rtacha oylik ish haqi miqdoriga ham ta'sir ko'rsatib, ishsiz aliment to'lovchilar tomonidan to'lanadigan aliment miqdori ham o'rtacha 10% oshishini anglatadi. Ma'lumot uchun, agar aliment to'lovchi shaxs ishlamaydigan bo'lsa yoki uning ish haqi va yoki boshqa daromadini tasdiqlovchi hujjatlar taqdim etilmagan bo'lsa, aliment miqdori O'zbekiston Respublikasidagi o'rtacha oylik ish haqi bo'yicha hisoblab chiqariladi.